jannatiy odamligi dedi. Mana shu jannatchilanib turadi. To'g'ri Murodning asarlaridan biri otkishlagan oqshom bo'lib, bu asarning bosh qahramoni Ziyodulla qiyinchiliklarini ham, shod xurram kunlarini ham, bizga qadimiy an'analarimizga bo'lgan munosabati gavdalansa, bu yerdagi umrimizning yo'q bo'lib ketishiga ketishlarga ham yozadi, chunki raisga ham aytadi. Lekin bular aytmoqchimanki, har bir inson uchun u do'st tanlashda biror bir inson yoki uning boshqa bir narsaga kelganiga e'tibor bermasligi, balki unga o'z do'stidek muomala. Kenisbay Karimovning Avesto romani. Kenisbay Karimovning Avesto romani yozilgan bo'ldik. Ahramonizda, yomonlik esa ahrima. Asosda ish yuritadigan din haqida bo'ladi. 10-14 yosh toifasi bo'yicha 2-chi darajali diplomni topshirdi. Qoraqalpog'iston Respublikasi bosqichiga yo'llanmani qo'llab kiritdi.